Prezident raisligida joriy yil 24-aprel kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida hududlarda iqtisodiy o'sishni ta'minlash birinchi chorak yakunlari hamda yil yakuniga qadar amalga oshirilishi zarur bo'lgan ustuvor vazifalar atroflicha tahlil qilinib, mamlakat iqtisodiyotidagi erishilgan natijalar qayd etildi. Bu esa o'z navbatida har bir hudud rahbari oldida qator vazifalarni qo'yadi. So'nggi yillarda Urganch shahrida ishbilarmonlik muhitini yaxshilashga katta e'tibor qaratilmoqda. Bugungi kunda Xorazmda eksport yo'nalishida yangi bozorlar ochilyapti. Investitsion muhit yaxshilanish natijasida viloyatga investorlarning qiziqishi ham oshib boryapti. Shaharda sanoat korxonalari soni 661 dan tashkil etadi. Bugungi kunda xorijiy kapital ishtirokidagi korxonalar esa 67 taga yetgan. Dastlabki ma'lumotlarga asosan 2025-yilning yanvar-dekabr oylarida Urganch shahrida faoliyat ko'rsatayotgan sanoat korxonalari tomonidan 4957,9 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqildi va o'tgan yilning mos davriga nisbatan o'sish +10,3% ni tashkil etdi. Muhtaram Prezidentimizning iqtisodiy rivojlanish bo'yicha yo'l xaritalarimiz, dasturlarimizni ilm bilan qayta tanqidiy ko'rib chiqish bo'yicha bergan topshiriqlarga asosan oliy ta'lim muassasalari olimlarni jalb qilgan holda 2016-yil, 2017-yildagi shahrimizni iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha barcha yo'l xaritalar dasturlarimizni qaytadan tanqidiy ko'rib chiqdik. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan 2024-yil Urganch aqlli shahar tizimiga asos solindi. Urganch aqlli shahar tizimida 24 ta yangi modul va 383 tadan ortiq tashqi modul integratsiya qilinib, barcha yo'nalishdagi iqtisodiy, ijtimoiy yo'nalishlardagi ko'rsatkichlar raqamlashtirildi va sun'iy tafakkur orqali hozirgi kunda amalga oshirilayotgan barcha jarayonlar sun'iy intellekt nazorati ostida amalga oshirilmoqda. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan asos solingan Urganch aqlli shahar tizimini ishga tushirish natijasida bir qancha ko'rsatkichlarimiz o'sdi. Misol uchun, shahrimizga investitsiyalarni jalb qilish 2023-yilda 27,3 million dollarni tashkil qilgan bo'lsa, 2025-yil yakuni bo'yicha 351 million dollar investitsiyalar jalb qilinib, 13 barobarga oshishga erishildi. 2023-yilda 34 million dollarlik mahalliy mahsulotlar eksport qilingan bo'lsa, 2025-yil yakuni bo'yicha 55 million dollarlik mahalliy mahsulotlar eksport qilinib 162% ga o'sishiga erishildi. Hozirgi kunda ushbu yuqoridagi ijobiy natijalarni yanada rivojlantirish maqsadida investitsiya loyihalari bo'yicha 88 ta investitsiya loyihalarini shakllantirganmiz. 2016-2017-yillarda Urganch shahriga 1 milliard dollarga yaqin investitsiyalarni jalb qilish rejalashtirilgan bo'lib, joriy yilda 400 million dollarlik investitsiyalarni jalb qilishni reja qilganmiz. Bundan tashqari eksportimizni joriy yilda 80 million dollarni oshirishni reja qilganmiz. Shahrimizda 2023-yilda sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish 3,4 trillion so'm tashkil qilgan bo'lsa, 2025-yilda 5,1 trillion so'mni tashkil qilib 150% ga oshishiga erishildi. Joriy yilda sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishi 6 trillion so'mdan oshirib 120% o'sishni ta'minlashni reja qilganmiz. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan shahrimizni rivojlantirish bo'yicha joriy yilda 2 trilliondan ortiq mablag'lar ajratilgan bo'lib, shahrimizni ichimlik suvi va oqova suv tizimlari, quvurlari to'liq yangilanishi uchun 400 milliarddan ortiq pul mablag'lari ajratildi. Bu aholimizni yanada farovon yashashiga zamin yaratadi. Shahrimizni iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha muhtaram Prezidentimiz ajratib bergan mablag'lardan unumli foydalanib, iqtisodiy ko'rsatkichlarimizni yanada rivojlantiramiz hamda muhtaram Prezidentimizni Senat yig'ilishida bergan barcha topshiriqlarni so'zsiz bajarilishini ta'minlaymiz. Mamlakatimizda xom ashyoni chuqur qayta ishlab qo'shilgan qiymat yaratishga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Xususan, zamonaviy korxonalar qurilib, tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish kengaymoqda. Mazkur korxonada ishlab chiqarilayotgan tekstil mahsulotlarining 90% bugungi kunda eksportga yo'naltiriladi. Tekstil korxonalar faoliyati mamlakat iqtisodiyotida muhim o'rin tutadi. Yangi ish o'rinlari yaratiladi, eksport salohiyati oshadi va mahalliy xom ashyodan yuqori qo'shimcha qiymatli mahsulotlar ishlab chiqariladi. Shu bois tekstil sohasi iqtisodiy rivojlanishning strategik tarmoq
tarmoqlaridan biriga aylanib bormoqda. Kompaniyada yiliga 36 million poganometr mato ishlab chiqariladi. Bu degani 10 million dona tayyor mahsulotga teng. Shundan 7-8 million donasi eksportga yo'naltiriladi. Mahsulotlar Rossiya, Polsha, Moldaviya va Germaniya davlatlariga eksport qilinmoqda. Keyingi yillarda davlatimiz tomonidan to'qimachilik sohasiga berilayotgan imtiyozlardan bizning kompaniya ham keng foydalanib kelmoqda. Jumladan shu ishlab chiqarish jarayonida ishchi xodimlarga berilayotgan ish haqlaridan, daromad soliqi, ijtimoiy soliqdan berilayotgan imtiyozlardan keng foydalanib kelmoqdamiz. Bundan tashqari eksport qilinayotgan mahsulotlardan foyda soliqi, keyin bojxona xarajatlaridan ham imtiyozlar berilgan. Hozirgi kunda korxonamizda 1000 dan ziyod xodimlar xizmat qilib kelmoqda. Shulardan 15% 150 nafari imkoniyati cheklangan xodimlar hisoblanadi. Ularni ham shu ish bilan ta'minlab, davlatimiz tomonidan berilayotgan shu imkoniyati cheklangan fuqarolarimizni ham ish bilan ta'minlab, imtiyozlardan ham unumli foydalanib kelmoqdamiz. Shu imtiyozlardan foydalanish jarayonida korxonamiz o'tgan yili 22 million dollarlik mahsulot eksport qilishga erishdi. Bu o'tgan yillarga nisbatan 30% o'sishni tashkil qildi. 2026 yildan eksport hajmini yana 30-35% ga o'stirish, ya'ni 25 million dollarga yetkazishni rejalashtirmoqdamiz. Hozirgi kunda korxonamiz hududida jami 600 kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan quyosh panellarini o'rnatganmiz. Bu yil 2026 yilda yana 600 kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatiga ega quyosh panellarini o'rnatishni rejalashtirganmiz. Hozir shuni birinchi bosqichini boshlaganmiz. Muqobil energiya manbalaridan olingan elektr korxonamiz jami quvvatini 50% ni tashkil qilishni rejalashtirganmiz. Jahon bozoriga chiqishning ham o'ziga yarasha mashaqqatli tomonlari bor. Bunda asosiy e'tibor qaratiladigan jihat sifatida ko'rsatkichlarning yuqori bo'lishi. Ayni shu maqsadni ko'zlab, mato tayyorlashdan tortib yakuniy bosqichgacha eng so'nggi texnologiyalar asosida jarayonlar amalga oshiriladi. Asosiysi bugungi kunda korxonada yaratilayotgan sharoitlardan oqilona foydalanib, ko'pgina ishsiz ayollar tikish-bichish sirlarini puxta egallagan holda bandligi ta'minlanishiga erishilmoqda. Bizə işurda korxonada işlətdiribman. Aylıqlarımız yaxşı. Kadaklaş jarayonida ishlayman. İşlərimiz eksport etiladi. Umumiy hisobda 1350 nafar aholi ish bilan ta'minlangan. Tayyor mahsulotlar sifat nazoratidan o'tkazilib, qadoqlashga yuboriladi. Urganch shahridagi mazkur korxona faoliyati esa shahar iqtisodiyotida munosib ulush bo'lib qo'shilmoqda. Sanoat zona hududida barpo etilgan gilam ishlab chiqarish korxonasida 200 nafar mahalla ahli ish bilan ta'minlangan. Ozarbayjon, Qozog'iston mamlakatlariga eksport amalga oshiriladi. Yiliga 1 million kvadrat gilam mahsulotlari ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, korxona to'liq quvvatda ishga tushirilish natijasida ko'rsatkichni 2,5 million kvadratga yetkazish maqsad qilingan. Yangi korxona qurdik va yangi loyihaga kirgan, ya'ni Xorazm viloyatidagi 8 ta loyihaning biri bizni Urganch Tekstil Karpes korxonasida bor. Asosiy maqsadimiz bu loyihadan eksport hajmini kengaytirish va mahalliy distributorlarga va mahalliy mijozlarimizga vaqtida sifatli mahsulot yetkazib berish. Bojxona hududida qayta ishlash zanjiri asosida biz import qilib turib, xomashoni va o'zimizda qayta tayyor mahsulot qilib eksport qilish jarayonini qilyapmiz. Qozog'iston, Turkmaniston, Ozarbayjon va yaqinda Qirg'iziston bozorlariga o'zimizning mahsulotimizni yetkazib berdik va hamkorlik shartnomalarini qilganmiz. Oldinlari bitta dastgohda ishlash uchun 10 nafar ishchi kerak bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda rivojlanish tendensiyasi natijasida dastgohlar yangilanib, 2 nafar ishchi bu jarayonda yetarli. Belgiya va Germaniyadan olib kelingan dastgohlar yordamida mahsulotlar a'lo darajada ishlab chiqarilmoqda. Urganch shahrida faoliyat boshlagan navbatdagi loyiha ham viloyat uchun yangilik. Korxonada innovatsion qurilish materiallaridan avtoklav usulida gazoblok ishlab chiqarish loyihasi uchun 16 million dollar mablag' yo'naltirilgan. O'z vaqtida tadbirkorga ko'rsatilgan infratuzilmaviy yordam iqtisodiy o'sishga ham zamin yaratadi.
Korxonamizga ish faoliyatini 2024-yilda qurilish faoliyatini boshlaganmiz. Mana bugun ko'rib turganingizdek zamonaviy qurilish korxonasi, tayyorlash korxonasi barpo qilindi. Mana Xitoy davlatidan Germaniyani tavsiyasi asosida texnikalar, jihozlarimiz olib kelindi, o'rnatildi. Mana hozir montaj bo'lgandan keyin sinov tekshiruv jarayonlari boshlangan. Hozir mana 10-12 kunga yakunlanib, asosiy ishlab chiqarish jarayoni boshlanib ketadi. Davlatimiz tomonidan mana shu korxonamizni tashkil qilishda bir qancha qulayliklar, imtiyozlardan foydalandik. Bularni aytib o'tishimiz mumkin. Bojxona to'lovlaridan imtiyozlar yoki mana infratuzilmani olib kelishdagi gaz, svet, suv yo'llarimizni olib kelishda davlat mablag'laridan katta yordamlar berildi. Hali 2 ta transformator bilan ta'minlandi korxonamiz. Undan tashqari ichimlik suvi 600 metrdan, kanalizatsiya quvurlarimiz 1.8 kilometrgacha olib borildi. Yo'limiz mana 700 metr chiroyli qilib zamonaviy yo'llar qilindi. Tabiiy gazimiz 1.8 kilometrdan tabiiy gaz bilan ham ta'minlandi. Bu hammasi o'sha davlat imtiyozlari, davlat tomonidan bizga berilgan imtiyozlar, qulayliklar, sharoitlar deb bilaman. Korxona to'liq quvvatda faoliyat olib borsa, kuniga 500 kub, yiliga esa 200 ming kub avtoklav usulida gazoblok ishlab chiqariladi. Agar avtoklav usulida bunday qurilish materiallarini olishni oddiy pishgan g'isht ishlab chiqarish jarayoni bilan taqqoslasak ham, karrosiga ishlab chiqarishda gaz va elektr energiya iqtisod qilinishini kuzatish mumkin. Innovatsion qurilish mahsulotining 35% eksportga yo'naltirilish rejalashtirilgan. Hozirda korxonada 70 nafar aholi ish bilan band. To'liq quvvatda faoliyat olib borsa, 200 nafar aholi bandligi ta'minlanadi. 62% kvarts kum, 19% sement, 16% ohak, 3% gips va 0.1% alyumin aralashmasi bilan gazoblok ishlab chiqariladi. E'tiborlisi, bugungi kunda malakali mutaxassislarni jalb etgan holda sifatli mahsulot olish tajribalari sinovdan o'tkazilmoqda. Buraya gelme amacımız bu fabrikanın çalışıp üretim yapması amacıyla. Bu yerga kelishimizdan maqsad gazoblok olinish jarayonlarini mahalliy mutaxassislarga o'rgatish, uskunalar yordamida tajribalar qilinmoqda. Arton korxonasi dunyoga mashhur korxonalardan biriga aylanib bormoqda. Ohangarondagi korxonada ham faoliyat olib borganmiz. Ishonamizki, bu yerdagi tajribalarimiz tez orada yakunlanadi va uskunalar yordamida imkoniyatlar ishga solinadi. Fabrikamız var, orada da üretim yapıyoruz. İnşallah çok kısa zaman sonra burada da gerekli üretimi hep birlikte bütün arkadaşlar yapacağız. Bazalt plitalar o'zimizning tosh mahsulotlarimizda mahalliylashtirish hisobiga ishlab chiqarilyapti. E'tiborli tomoni, yiliga mana shu korxonada 30 ming tonna mahsulot ishlab chiqariladi va 9 ta mamlakatga 30% mahsulot eksportga yo'naltiriladi. Mahalliy tosh xomashyosini qayta ishlash asosida tashkil etilgan mazkur korxonada oyiga 2,5 ming tonna bazalt plitalari ishlab chiqarilmoqda. Qurilish sohasida talab yuqori bo'lgan ushbu mahsulotlar ichki bozor bilan bir qatorda tashqi bozorga ham yetkazib berilmoqda. 2024-yil may oyida faoliyat boshlagan korxonada bugungi kunda qariyb 300 nafar mahalla aholisi doimiy ish o'rni bilan ta'minlangan. Bu esa aholi daromadini oshirish va ijtimoiy barqarorlikni ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. So'nggi yillarda Urganch shahrida amalga oshirilayotgan sanoat loyihalari iqtisodiy o'sishning muhim drayveriga aylandi. Tekstil, gilamchilik, qurilish materiallari va qayta ishlash sanoatidagi yirik loyihalar nafaqat minglab yangi ish o'rinlari yaratilishiga, balki mahsulotlarning eksport geografiyasi ham kengayishiga zamin yaratdi. Prezidentimiz tomonidan belgilangan iqtisodiy islohotlar va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash siyosati natijasida Urganch shahrida sanoatning yangi qiyofasi shakllanmoqda. Zamonaviy texnologiyalar, xorijiy investitsiyalar va mahalliy tashabbuslar uyg'unligida barpo etilayotgan korxonalar hudud iqtisodiyotining tayanchiga aylanmoqda. Eng muhimi, bu o'zgarishlar ortida inson manfaati, aholi bandligi va yurt taraqqiyotiga xizmat qilayotgan ulkan mehnat mujassam.